insonlarni larzaga solayotgan mazkur jinoyat haqida kengroq to'xtalsangiz, uni sabablari nimada? Fuqaro Xolmirzayev o'zi bilan birga yashab kelgan turmush o'rtog'i 1984-yilda tug'ilgan. Mamajon va Munisa bilan oilaviy mojarolar sababli o'zaro janjallashib, bolta bilan uning bosh va bo'yin sohasiga bir necha marotaba urib, qasdan o'ldirgan. Xolmirzayev voqea shohidi bo'lgan va voyaga yetmagan farzandlarini ham bolta bilan hujum qilib, ularni jarohatlab, turli shikastlar yetkazgan. Oqibatda tan jarohatlari sabab ojiz ahvoldagi 4 oylik chaqaloq voqea joyida vafot etgan. Hozirda ushbu hodisa yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu fojia yuz berishdan avval mazkur xonadondagi muhit qanday edi? Albatta, bu masalada qo'ni-qo'shnilar, mahalla faollari xabardor bo'lishlari kerak albatta. Xolmirzayev, Ulug'bek, Mamajonova, Munisalar hozirgacha davrda bir g'alaba qilib yo bir mahallaga murojaat qilganini bilmayman. Bularni kambag'al oila ro'yxatida ham turmagan, kam ta'minlangan ro'yxatda ham turmagan. Lekin bizni oldimizga juda ko'p chiqardi bu qiz. Yordam bering, qiynaldim, yo oziq-ovqatga derdi. Uzr, gapingiz bo'ldi. Gapingizni avvalida shunday deb o'tdingizki, bu oila kambag'al oilalar ro'yxatida ham turmagan deyapsiz. Ammo mana shu xonadon sohibasi sizga moddiyat tufayli murojaat qilgan. Buni qanaqa baholaysiz? Endi o'sha bu ayol o'tgan yili sektorimiz tarafidan bunga hatto chok mashina, pech ham berilganda kredit asosida. Xolmirzayev Ulug'bek hamda Munisa Mamajonovlar 2009-yildan buyon shariy nikohda yashab kelishgan. 2019-yilda esa ularning rasmiy nikohlari qayd etilgan. Biroq yangi zamin mahalla fuqarolar yig'ini raisining aytishicha oilada hech qachon kelishmovchiliklar kuzatilmagan. Ammo qiziq, bu kabi fojialar baxtli oilalarda tasodifan sodir etilishi haqiqatga nechog'lik yaqin. Bu mahallada ham qo'shnilar bir-biridan nechog'lik xabardor. Endi ettirab ketib, hech kuni kelamiz-da. Jebno janjal bo'lganini ko'rmaganmiz. Omonu rahmonli o'tgan odam ham robga ziyoni yo'q aliga juda yuvosh odam edi aliga. Bundaqa bo'lishini hech kim o'ylamagandi-da. Qo'shnilar mahalla raisi bu oiladagi muhitdan shu qadar bexabarmi, yiroqmi yoki oilada rostdan ham tinch totuv hayot hukmron bo'lganmi? Oila sohibining bu qadar og'ir jinoyatga qo'l urishiga nima sabab bo'ldi? Bu masala hozircha bizga qorong'u. Bunga huquqni muhofaza qiluvchi organlar aniq xulosani berishadi va tergov jarayonlarida voqea sabablari oydinlashadi. Biz esa otasi tomonidan jabrlangan og'ir ahvoldagi Mubina va Mushtari Abdurashidovalarni holi bilan qiziqdik. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy amaliy markazi Namangan filialiga keldik. Maqsadimiz Abdurashidovalarni bugungi holati bilan tanishish, bu borada shifokorni xulosasini birgalikda tinglashga harakat qilib ko'ramiz. Bemorlarimiz Mubina va Mushtari bizga shanba kuni 13 kuni kech soat 18 atrofida og'ir holatda olib kelindi. Biz zudlik bilan qabulxonada ularni qabul qilib, o'zimiz standart asosida zudlik bilan kerakli yordamlar ko'rsatildi, operatsiyaga olindi, murakkab operatsiya boshlab o'tkazildi. Bemor holatini hayotini saqlab qolishga erishdik. Hozirda shifokorlarning aytishicha, Mubina va Mushtari Abdurashidovlarning holatida ijobiy o'zgarishlar kuzatilyapti.